Баю, баю, спи, дружок. Voy o'lmasam, nimaga o'g'ilmas, qiz tug'ildi deb bir oy ichib роддом dan olib chiqqani bormay janjal qiluvdi. Endi qiz tug'di, bola becharalar yerda aylanib ketdi. E, qaysi birlangman devorga pashsha rasmini chizdilar. E, yana chizaman mana ular. Sizlar rasm chizsin deb uy qurib qo'yganman man. Indamasdan mana peshonamga ham chizasizlar, ha? Yana qaytib chizgandan ko'rsam, daddilang chiqaraman. Quri ko'nglim. Qizim, burnim qichib ketdi. Ejim, turing. Xo'p, xo'p, qizim, faqat asabiylashmang. Mana chizaverman mana. Jonim, hayotim, shirinim. Dadajon! Jonim qizim, ketdik osmonga otaman. O'zim aytdim, bu taxtadan qanday bunday shirin gaplar chiqib qoldi deb. Dadajon, meni yaxshi ko'rasizmi yo oyimnimi? Voy, конечно, seni yaxshi ko'raman, qizim. Men seni toshim Ozodan yaxshi ko'raman. Mana ikkita Ozodan ko'zga ko'rsataman seni. Qochishda bitta yurak darab berib, juram chanchib qoldi. Tinchlikmi, biror qarindoshimiz o'tib qolibdi? Yo'q, ey, mana tilla qizim ikkita tish tushib qolibdi. Ey, men tomdan tomalab ketganimda parvo qilmagan odam ikkita tishga aza tutib o'tiribdi. Qoch, chaqirdi, kelyapti, yoradi hozir. Qoch hammang. O'lay deb tozalagan yo'l rasvo qilsinlar. Shuni nima deyman hozir hammangni? Qo'yavermasangiz, hozir telefoningizni sindiraman. Asrlarga telefonda almashaman. Faqat bunisi qoladi. Ey, faqat qiz kerakmi? Mana o'g'illaringiz kerak emasmi? O'g'lim uylanguncha o'g'lim, qizim o'lguncha qizim. Ayang buni tanamasa ham, qizim seni dadang tuqqanda. Bilaman. Dada, bir o'zim zerikib ketdim. Yana bitta qiz tug'ib bering. Nima?